Assalomu alaykum aziz talabalar. Bugun sizlar bilan axborotlarga nisbatan xavf-xatarlar mavzusida suhbatlashamiz. Ma'ruzachi Informatsion texnologik kafedrasi assistenti Burliyev Abdulla. Bizga ma'lumki, hozirgi kunda axborotlarga nisbatan turli xildagi xavf-xatarlar mavjud. Axborot xavfsizligi deganda biz nimani tushunamiz? Bu axborotlarning ruxsatsiz chetga chiqib ketish yo'llar yoki o'g'irlanishi tushuniladi. Bunga demak elektron nurlarni chetdan turib o'qib olish, aloqa kabellar elektromagnit to'lqinlar bilan nurlatish, yashirin tinglash qurilmalari, masofadan rasmga tushirish, printerdan chiqadigan turli xil akustik to'lqinlarni o'qib olish, o'sha ma'lumot tashuvchilarini ishlab chiqarish chiqindilarini o'g'irlash, tizim xotirasida saqlanib qolgan ma'lumotlarni o'g'irlab olish. Mana shunday yo'llar bilan bizning o'sha saqlab yurgan axborotlarimizga turli xil xavf-xatarlar uyg'onishi mumkin ekan. Undan tashqari, himoyani yengib ma'lumotlarni nusxalash, ya'ni parollarni buzish, qayd qilingan foydalanuvchi niqobida tizimga kirish, dasturiy tuzoqlarni qo'llash, spamlar, ya'ni dasturlash tillari va operatsion tizimlarining kamchiliklaridan foydalanish. Shunday dasturiy ta'minotlar mavjudki, ularning kamchiligi bor, tezda uni buzib kirish imkoniyati mavjuddir. Dasturlarda maxsus belgilangan sharoitlarda ishga tushishi mumkin bo'lgan qism dasturlar mavjudligi, aloqa va apparatlarga noqonuniy ulanishlar, himoyalash vositalaridan qasddan ishdan chiqarish orqali ham axborotlarga ega bo'lish mumkin ekan. Axborot resurslariga kompyuter hujumlari vazifalarga ko'ra quyidagi kategoriyalarga bo'linadi. Bu xizmat ko'rsatishdan voz kechish, dasturiy, ya'ni o'z-o'zini nusxalash, kompyuter tarmoqlarini buzish, phishing, birlamchi o'sha manbalarga tayanib o'sha tashkilotlar tomonidan foydalanishlar qiziqtiradigan mavzular, ya'ni sizga ma'lumot keladi va u saytga kirishingiz oqibatida sizning informatsiyalaringizga ega bo'ladi. Global kompyuter tarmog'i, ya'ni turli xil internet xakerliklari. Axborot boshqaruv tizimlariga ta'sir ko'rsatishning turli xil maqsadlari mavjud. Bular demak milliy xavfsizlikni ta'minlab beruvchi axborot boshqaruv tizimlarining izdan chiqarish yo'li bilan mudofaa qobiliyatini qo'parish, davlat va harbiy muassasalarning maxfiy hujjatlariga ruxsatsiz ega bo'lish va foydalanish, shuningdek sanoat ayg'oqchiligi, shpionaj, ya'ni ig'vogarchilik va buzg'unchiliklar olib kelishiga qaratilgan turli xil ma'lumotlar tarqatish. Bundan tashqari, muhim sohalarni izdan chiqarish natijasida iqtisodiyotga turli xil tartibsizliklar, buzg'unchiliklar va sanoat ishlab chiqarish potensialini pasaytirishga qaratilgan. Tashkilotlarda quyidagicha axborotlarga nisbatan hujumlar, ya'ni o'g'irliklar bo'lishi mumkin. Mana ko'rib turibmiz. Turli xil qurilmalar yordamida axborotga ega bo'lib olinmoqda. Ikkilamchi elektromagnit to'lqinlar yordamida axborotlarga ega bo'lish mumkin. Elektr manbai, ya'ni elektr zanjirlari orqali ham informatsiyalarni o'g'irlash holatlari ko'p kuzatilgan. Atap liniya tizimlari orqali ham ma'lumotlarni eshitish, tinglash imkoniyati mavjud. Telefon aloqa kanallarida axborotlarni ruxsatsiz olish mumkin, tinglash mumkin. AQShda Titan yomg'iri kiber hujumi kuzatilgan. Bunda demak 140 ta Amerika kompaniyalarining axborot tizimlariga ruxsatsiz foydalanish holatlari o'rganib chiqilgan. Shunday xulosaga keling, kiber hujumlar amalga oshirish o'sha Xitoyning maxsus ozodlik armiyasi tomonidan amalga oshirilgan degan fikrlar bor. Bundan tashqari axborotlarga nisbatan hujumlarning eng oddiysi bu kompyuter viruslari hisoblanadi. Kompyuter viruslarining hozirgi kunda eng mashhurlari ham mavjud. Bular demak Chernobil virusi har oyning 26-aprelida demak qo'zg'aladi. Undan tashqari I love you virusi Filippinda ishlab chiqarilgan va hozirgacha mavjud. Undan tashqari Ganda degan viruslar mavjud. Ular hammasi kompyuterdagi axborotlarni yo'q qilishga va ularni ishdan chiqarishga qaratilgan. Buguncha mana shu, e'tiboringiz uchun rahmat.